Assalomu alaykum aziz va qadrli teletomoshabinlar. Xayrli kun dasturimizning doimiy sadoqatli qadrdon muxlislari. Jonli efirda O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini boshlaymiz. Bugun 20-iyul haftaning payshanba kuni yana bir yangi kun xayrli bo'lsin, ish va yumushlaringiz baroridan kelsin. Shu bilan birga yozgi ta'tilda miriqib dam olayotgan o'g'il-qizlarimizga ham alohida salomlarimiz bor. Bu davrni maroqli va foydali mashg'ulotlar bilan o'tkazyapsiz degan umiddamiz. Xorijiy tillarni o'zlashtirishda davom etayotgan va albatta o'zingiz uchun qiziqarli bo'lgan adabiyotlarni mutolaa qilishda, biror bir sport turi bilan shug'ullanishda davom etayotgan bo'lsangiz, bu juda ham yaxshi. Muhimi, yozgi ta'tilni mazmunli va maroqli o'tkazish kerak, chunki yozgi ta'til bejiz berilmagan. Juda to'g'ri aytdingiz, bu borada ota-onalar e'tiborliroq bo'lishingizni so'rab qolgan bo'lardik, chunki mana shu davrda bolalaringizni, o'g'il-qizlaringizni foydali mashg'ulotlar bilan band qilishlaringizni so'rab qolamiz. Albatta, yoz mana shu dam olish fursati zoya ketmasin. Albatta. Ana endi esa dasturimiz an'anasiga ko'ra bugungi dasturimizdan o'rin egallagan suhbatlar, lavhayu sahifalar ketma-ketligi bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchimiz. Marhamat. Bugun studiyaga O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar akademiyasidan mehmon taklif etganmiz. Tizimdagi yangiliklar va yutuqlar haqida suhbatlashamiz. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi ilm-fan targ'iboti markazi va yangi formatda chop etilayotgan Fan va turmush jurnali haqida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Markaz direktori hamda jurnal muharriri bilan bugun studiyamizda suhbat uyushtiramiz. O'tkazib yubormaysiz. Bundan tashqari huquqiy mavzudagi so'ragan edingiz sahifasi hamda qiziqarli mavzulardagi lavhalar ham e'tiboringizga havola etiladi. Shunday ekan, 1 soat davomida telekanalimizni kuzatishdan charchamang. Qadrli muxlislar, ayni daqiqalarda esa dasturimizning an'anasiga muvofiq sizni ertalabki badan tarbiya mashqlarini birgalikda bajarishga taklif etamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Sizlar uchun bugun oddiy va oson yengil mashqlarni tanladik. Agarda tayyor bo'lsangiz, boshladik. Qo'llarimiz belda, boshimizni o'ngga chapga aylantiramiz. 1 2 3 4 o'ng tomonga 1 2 3 4 yana bir marta 1 2 3 4 1 2 mash tugadi. Keyingi mashqimiz yelkalar uchun. Yelkalarimizni oldinga 4 marta, orqaga 4 marta aylantiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 yana bir marta 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Qo'llarni ikki yonga ochgan holatda mush qilamiz. Bilaklarimizni oldinga, orqaga aylantiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqqa o'tamiz. Qo'llarimiz oldinda. Ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimiz bellar uchun. 1 2 3 4 1 2 3 4 Yana bir marta bajaramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqqa o'tamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
Bir. İki. Üç. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. Bugünkü mashqlarimizni nafas ruslash bilan tugatamiz. Qadrli teletomoshabinlar, barchangizga xush kayfiyat, g'ayrat, shijoat, sihat, salomatlik hamrohligini tilab, jonli efirda Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini davom ettiramiz. Aynı dakikalarda bugün kun ob-havo ma'lumotlarini e'tiboringizga havola etamiz. Undan oldin bir ma'lumotni aytib o'tmoqchimiz, eslatma. Ya'ni yozning issiq kunlarida ish yumushlar bilan ko'chaga otlanishdan oldin soyabon olishni unutmang va shu bilan birga quyoshdan saqlovchi bosh kiyimlarni ham kiyishni aslo yoddan chiqarmang. Demak, mana shu eslatmadan so'ng albatta kun bilan bog'liq bo'lgan ob-havo ma'lumotlarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Demak, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun kunduzi havo harorati 31-36 daraja issiq bo'ladi. Buxoro hamda Navoiy viloyatlarida bugun kunduzi ob-havo harorati 33-38 daraja issiq bo'lishi ko'rsatilyapti. Charaqlagan quyosh kun davomida har birimizga hamrohlik qiladi. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo hamda Toshkent viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 33-38 daraja atrofida bo'lishini ko'rsatyapti. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida bugun kunduzi ob-havo harorati 35-40 daraja issiq bo'lishi ko'rsatilmoqda. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 33-38 daraja issiq bo'lishini ko'rsatyapti. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun 20-iyul sanasida kunduzi ob-havo harorati 36-38 daraja issiq bo'lishi ko'rsatilmoqda. Charaqlagan quyosh belgisi ham aks etib turibdi. Ushbu ma'lumotlar uchun soha mutaxassislariga minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Qadrli muxlislar, eslatib o'tamiz, siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini jonli tarzda tomosha qilyapsiz. Eslatib o'tamiz, bugun 20-iyul taqvimda bugungi sana xalqaro oy kuni deb qayd etilgan ekan. Bu haqda 2021 yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasi qaror qilgan va mazkur sana insoniyatning birinchi marta oyga qadam qo'ygan sanasi bilan bog'liq ekan. Endi 20-iyul bilan bog'liq shu kabi ma'lumotlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Marhamat. Yigirmanchi iyul xalqaro shaxmat kuni. Bu sana xalqaro shaxmat federatsiyasi qarori bilan 1966 yildan beri har yili nishonlab kelinadi. Maqsad sportning ushbu turini dunyo bo'yicha rivojlantirish, shuningdek shaxmat bilimini yanada oshirishdir. 1304 yilda italyan shoiri Francesco Petrarca dunyoga kelgan. U italyan renessansining buyuk arbobi sanaladi. 1804 yılda angliyalik zoolog, anatom ve paleontolog Sir Richard Owen dünyaya kelgan. U Karl Linney ta'limotining davomchilaridan bo'lib, ilm fanda bir qancha tadqiqotlar olib borgan. Dinozavr so'zini fanga aynan shu olim olib kirgan. 1810 yılda Kolumbiya Respublikası mustaqillikka erishgan. Maydoni 1,138,910 kvadrat kilometr bo'lgan mamlakat hozirda 32 viloyat va poytaxt shahar Bogotadan iborat. 1917 yılda O'zbekiston xalq artisti Komiljon Otaniyozov dunyoga kelgan. Ijodiy faoliyati davomida ko'plab xalq ashulalari, doston va qo'shiqlar kuylagan. Xorazm suvvori va maqomlarini ijro etgan. O'zbek musiqa san'ati rivojiga qo'shgan hissasi uchun davlat mukofotlari bilan taqdirlangan.
1924 yılda Parijda Xalqaro Shaxmat Federatsiyasi tashkil etilgan. Ushbu tashkilot milliy shaxmat federatsiyalarini birlashtiradi. Jahonda sportning shaxmat turini ommalashtirish, yirik turnirlar va musobaqalar o'tkazish, chempionlarni aniqlash hamda grossmeysterlar reytingini e'lon qilish kabi vazifalarni bajaradi. 1950 yılda Hind aktyori Nasriddin Shoh tug'ilgan. U ko'plab filmlarda turli obrazlar yaratgan va sohadagi qator mukofotlarga sazovor bo'lgan. 1969 yılda Amerikaning Apollon 11 kosmik kemasi birinchi marta oyga qo'ngan. 16 iyulda fazoga ko'tarilgan kema uchirilgandan taxminan 76 soat o'tib, oy orbitasiga yetib borgan. 1977 yılda Yunan-Rum kurashi bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasi Dilshod Oripov dunyoga kelgan. U O'zbekiston Osiyo jahon chempioni va Osiyo o'yinlari sovrindori 2001 yılda O'zbekiston iftixori faxriy unvoni bilan taqdirlangan. 1979 yılda erkin kurashchi Artur Taymazov tug'ilgan. U 2 karra jahon, 2 karra Osiyo chempioni, 3 karra Osiyo o'yinlari g'olibi va Olimpiya chempioni bo'lgan. Xalqaro toifadagi sport ustasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi, O'zbekiston iftixori kabi faxriy unvonlarga hamda buyuk xizmatlari uchun va el yurt hurmati ordenlariga sazovor bo'lgan. 2011 yildan beri har yili 20-iyulda xalqaro tort kuni nishonlanadi. Bunda odamlar orasida do'stlik, yaxshi kayfiyat va iliq munosabatlarni yanada rivojlantirish, ushbu shirinlik bahonasida shirin suhbatlar qurish ko'zda tutiladi. Qadrli teletomoshabinlar, demak, ushbu aytib o'tilgan taqvim ma'lumotlarida eng so'nggi ma'lumot menga juda ham nima deydi, yoqimli tuyuldi. Chunki xalqaro tort kuni ekan va albatta bugun ishdan qaytayotib, oila a'zolarimiz uchun yo'l-yo'lakay mana shunday shirinliklarni olib kelishni ham unutmang. Chunki didor shirin, ayniqsa dasturxonda mana shunday shirinliklar bo'lsa, yanada kayfiyatimizga ko'tarinkilik baxsh etadi. Bugun mana shunday ajoyib kunda o'zlarini quvonchli shodiyona kunlarini, tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan muxlislarimiz ham bor, ular bizdan e'tibor kutishyapti. Shunday ekan, katta va ahil jamoamiz nomidan ularni qizg'in samimiy muborakbod etamiz. Albatta, Nargizaxon, siz yuqorida aytib o'tgan to'rt mana shu shukrona kunini nishonlayotganlarga yaxshigina sovg'a bo'lishi mumkin. Ana endi bizning Telegram manzilimizga tabrik kelgan. Demak, tabrikni o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum. Assalom O'zbekiston ko'rsatuvining ahil jang jonkuyar jamoasi. Xormay tolmay ishlayapsizlarmi? Bugun biz uchun chin ma'noda baxtli kunimiz. Sababiki, mehribon Gulnoraxon hoji onamizni shukrona kunlari. Shu munosabat bilan ularga uzoq umr, baxt, saodat, oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Nurli yuzingizdan tabassum armasin deymiz. Ilohim dadajonim, biz qizlaringiz, nabiralaringiz va yaqinlaringiz baxtiga salomatlikda yonimizda bo'ling. Ibodatli va ijobatli umr ko'ring. Biz sizni juda yaxshi ko'ramiz deb tabriklarni yakunlabdilar Dilshodaxon. Biz ham ijodiy jamoamiz nomidan Gulnoraxon hoji onamizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Bugun tug'ilgan kunlari bo'layotgan yurtdoshlarimizni chin yurakdan yana bir bor tabriklaymiz. Taningiz sog', umringiz uzoq bo'lsin. Ana endi esa kun lavhasiga navbatni bermoqchimiz. Bugun 20-iyul sanasida dunyoga kelgan ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Komiljon Otaniyozov ijodiga birgalikda nazar tashlaymiz. Marhamat. O'zbekiston xalq artisti Komiljon Otaniyozov 1917 yilning 20-iyulida Xorazm viloyati Shovot tumani Bo'yrachi qishlog'ida dunyoga kelgan. Serqirra ijodkor xonanda, sozanda, aktyor va bastakor sifatida ijod qilgan. U nihoyatda jozibali va kuchli ovoz sohibi bo'lib, har bir asar talqinida badiiy yetuklikka erishgan. Doston yo'llarini Bola Baxsh Abdullayevdan, Xorazm maqom ashula yo'llarini Matbanon Xudoyberganovdan o'rgangan. Toshkentda musiqa bilim yurtida, so'ng Toshkent konservatoriyasida ta'lim olgan. Xorazm teatrlarida xonanda va aktyor sifatida ishlab, bir qancha obrazlar yaratgan.
Komiljon Tanyozov 1949-yilda Xorazm viloyat teatrida ashula va raqs ansambli tuzib, konsertlar uyushtirgan. 1957-1975-yillarda O'zbekiston davlat filarmoniyasida yakkaxon xonanda bo'lib ishlagan. 1957-yilda filarmoniya qoshida Xorazm ashula va raqs ansambli tuzib, badiy rahbar sifatida faoliyat yuritgan. 1967-yilda Turkmanistonning Tashovuz viloyati teatrida xalq ansambli. 1973-74-yillar Shovot tumanida Feruz ansamblini tashkil etgan. Ijodkor 1930-yildan murakkab xalq ashulalari, doston va qo'shiqlar ayta boshlagan. Xorazm suvori va maqomlari Komiljon Otaniyozov ijrochilik faoliyatining yuqori bosqichi sanaladi. Komiljon Otaniyozov Xorazm doston qo'shiqlari asosida yangicha uslub yaratgan. Bastakor sifatida bu uslubda ijod qilgan. Uning Salom senga Xorazmdan, Muborak, Vatan, Olqish, Temir yo'l, O'zbekiston, Xorazm kabi qo'shiqlari o'zining ommabopligi va xalqchilligi bilan ajralib turadi. O'zbekiston xalq artistlari Olmaxon Hayitova, Otajon Xudoyshukurov, Bobomurod Hamdamov va yana ko'plab taniqli san'atkorlar Komiljon Otaniyozovning shogirdlaridan. Serqirra ijodkor 1949-yilda O'zbekiston xalq artisti, 1964-yilda Turkmaniston xalq artisti, 1968-yilda Qoraqalpog'iston xalq artisti unvoniga, 2000-yilda esa buyuk xizmatlari uchun ordeniga sazovor bo'lgan. Qadrli teletomoshabinlar, jonli efirda siz uchun qadrdon bo'lgan Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat hamrohligini tilaymiz. Mamlakatning milliy manfaatlarini, suverenitetini, hududiy yaxlitligi hamda aholining tinchligi va osoyishtaligini saqlash muqaddas burch. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari va uning tizimidagi harbiy birlashmalar, qism va bo'linmalardagi harbiy xizmatchilar zimmasida bu burch. So'nggi yillarda mazkur tizimda ham qator yutuqlarga erishilmoqda. Shu haqda suhbatlashish uchun studiyamizga O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar akademiyasi gumanitar fanlar sikli boshlig'i podpolkovnik Jahongir Hayitovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum Jahongir aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyat a'lo. A'lo darajada. Jangovar. Jangovar ruhda. Juda sog'. Jahongir aka, so'nggi yillarda mana shu tizimda qanday yangiliklar amalga oshirildi va oshirilyapti? Tizimda endi har yili Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondonimiz muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev Qurolli kuch tuzilmalari va idoralarida xavfsizlik kengashiga yig'ilgan holda mana shu yangi yil uchun vazifalar belgilab beradi. Endi unda qaraydigan bo'lsak, tizimda hamma yangiliklar bor, asosiylarini aytadigan bo'lsak, mana shu tizimda raqamlashtirishni jadallashtirish va vazirlik va idoralarni axborot resurslarini xavfsiz maydonga birlashtirish. Yangiliklardan bittasi. Bu ikkinchisi harbiy ta'lim dasturlarini zamonaviy yetakchi davlatlar xorijiy davlatlarida tizimdagini o'rgangan holda yuqori natijalarga ko'tarish. Shu bilan birgalikda mamlakatimizning safarbar faoliyatidagi masalalarni hududiy mudofaalarini kuchaytirish. Shu yana bir qatorda qo'mondonlarimizni mohirona boshqarish harbiy jangovar bo'linmalarining axloqiy ruhiy tayyorgarligiga asosiy e'tibor qaratish va shu bilan birgalikda jangovar tayyorgarlik tizimiga kuchaytirish masalalari yo'lga qo'yilgan. Shu bilan bir qatorda yoshlardan bee'tibor qoldirmasdan yoshlarni harbiy vatanparvarlik yo'nalishlarida o'z nimalarini yuksaltirish. Va shu bilan bir qatorda endi bugungi kundagi tahlikali zamonda dunyodagi gibrid qurolli to'qnashuvlarni sinchkovlik bilan tahlil qilish va ulardan kelib chiqqan holda o'zimizni qurolli kuchlarimizni nufuzini, qudratini va jangovar qobiliyatini yuqori saviyaga ko'tarish masalalari mana shu yo'nalishlarda asosiy yangiliklar
amalga oshirilmoqda. Jahongir aka, biz yaxshi bilamizki va ishonch bildirib ayta olishimiz mumkinki, O'zbekiston qurolli kuchlari harbiy salohiyati jihatidan Markaziy Osiyoda yetakchi. Bu borada bugungi kunda qo'lga kiritilayotgan mana shu yutuqlar haqida o'zingizdan batafsil eshitmoqchimiz. Endi qurolli kuchlarimiz bu dünyadaki yetakchi davlatlarda barchasi hamma bor axborotni resurs markazlarida tekshirib kuzatib boradi. Endi bunga qaraganda dünyadaki yetakchi davlatlarda 145 ta davlat ichida biz 62-chi o'rinda qayd etilganmiz. Endi mustaqil davlatlar hamdo'stligi o'rtasida deb savol beriladigan bo'lsa, bunda 5-chi o'rindamiz, a markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida esa 1-chi o'rindamiz. Endi bu reytinglarda ma'lum bir xalqaro ekspertlar tomonidan 50 dan ortiq, ya'ni o'sha ko'rsatkichlari, ya'ni o'sha belgilanadigan omillar asosida hisobga olinadi. Buning asosiy nimalar tarkibiy qismi hisoblanadi. Ya'ni harbiy xizmatchilar bilan butlanganligi, qurol-aslaha va harbiy texnikalar bilan jihozlanganligi, zamonaviy texnologiyalarni qay darajada qo'llay olishi va moddiy texnik bazalar bilan ta'minlanganligi. Endi bu hozir aytib o'tgan qurollanish masalalarida aytadigan bo'lsak, havoda va yerda ustunlikka ega qilishi, ya'ni bu havo mudofa yoki havo aviatsiya munosabatlarida harbiy texnikalar bilan butlanganligi, zirhli tanklar bilan butlanganligi, artilleriya to'plari bilan butlanganligi, mana shularni mohirona boshqara olish va ulardagi yetakchi o'sha davlatlardan ortda qolmaydigan shu ilg'or tajribalarga ega bo'lgan pedagoglar bilan ham ta'minlanganligi omillar hisobga olinadi. Albatta Jahongir aka, mana hozir aytgan so'zlaringizni biz so'nggi yillardagi xalqaro armiya o'yinlaridagi bizning askarlarimizni munosib ishtirok etayotgan harbiylarimizni munosib ishtirok etib, yetakchi o'rinlarni boshqa davlatlarga qo'lga kiritib bermayotganligini ham misol qilib keltirishimiz mumkin. Albatta, bundan biz juda ham faxrlanamiz. Endi armiya o'yinlariga to'xtaladigan bo'lsak, hamma armiya o'yinlarini oxirgi 5-6 yilda kuzatib bormoqda, chunki qurolli kuchlarimizdagi mana shu oxirgi 5-6 yilda juda katta sezilarli darajada o'zgarishlar ko'p uchramoqda. Endi armiya o'yinlarini oxirgi mana shu 22-chi yildagi o'tkazilgan, o'tgan yilgi 13-27 avgust oralig'ida o'tkazgan dunyoning davlatlarida, ya'ni 12 ta davlat hududida bo'lib o'tdi. 12 ta davlat hududida 34 ta yo'nalish bo'yicha. Endi O'zbekiston Respublikamiz qurolli kuchlari shu 34 ta yo'nalishdan 20 ta yo'nalishida qatnashdi. Shu 20 ta yo'nalishlardan 5 tasida bizni o'zimiz mezbonlik qildik. Endi bu masalalarda xalqaro ekspertlar tomonidan tekshiruv jarayonlari asosida mana shu hududimizda joylashgan poligonlarimizda jihozlanishi va o'sha o'tkazilishi musobaqa o'tkazilishi talablariga javob beradigan darajada sharoit yaratilganidan dalolat beradi. Mana bu yerda bitta narsani aytishimiz mumkin. Markaziy harbiy okrug hududida Forij, Jizzax Forijda va Samarqand Sazagan hududlarida mana shu 5 ta yo'nalishlardan daloshxonasi, qurol ustasi, xavfsizlik muhit ko'rik tanlovlari, Sharqiy harbiy okrug hududida o'tkazilayotgan yo'l patruli, endi Chirchiq o'lik tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurti hududida esa Sodiq Do'st musobaqasi mana shu 5 ta yo'nalishda o'sha mezbonlik qilib, o'sha 34 ta davlatni 34 ta yo'nalishlardan bo'lmasa 5 tasida mezbonlik qilganmiz. Endi yutuqlar haqida gaplashadigan bo'lsak, bizda o'sha 20 ta yo'nalishda qatnashgan harbiy xizmatchilarimizning o'zidagi shijoatni, jonkuyarlikni, vatan taqdiri haqidagi qayg'urishlari natijasi davlat berib turibdiki, 7 ta oltin, shu nimada 10 ta kumush, 5 ta bronza. Endi mana shu 34 ta yo'nalishda yakka va jamoaviy tarkibda harakatlangan va o'zining natijalarini ko'rsatgan rekord natijalarini 22 ta yo'nalishda ko'rsatdi harbiylarimiz. Shu bilan birgalikda endi bu qaradigan bo'lsak, 34 ta davlatlar o'rtasida umum jamoa tarkibida 2-chi o'rinni egallash bu oson emas deb o'ylayman. Bu har birta harbiy xizmatchilarimizni va rahbarlarimizni mehnati sarhisobi mana shu yerda namoyon bo'layotganini dalolat beradi. Albatta, mana shunday yetuk mutaxassislarni tayyorlashda O'zbekiston Qurolli Kuchlar Akademiyasining ham o'rni alohida. Buni ta'kidlab o'tishimiz kerak va bugungi kunda aynan mana shu akademiyada ham ta'lim berish jarayonida o'ziga xos yangiliklar, zamonaviy uslublar, metodlar qo'llanilyapti. Yutuqlarimiz bu borada ham talaygina. Qurolli Kuchlar Akademiyamiz bugungi kundagi Markaziy Osiyo davlatlari ichidagi eng nufuzli oliy harbiy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Endi harbiy ta'lim
faoliyatdagi o'zimizda respublikamizda oladigan bo'lsak, oliy harbiy tayanch ta'lim muassasasi hisoblanadi. Endi bu Qurolli Kuchlar Akademiyamizda yaqindagina mana 12-iyulda 105 yilligi nishonlandi. Endi bu 105 yillik nishonlanishida ham xorij davlatlaridagi o'zimizda qo'shni chegaradosh davlatlarimizdan ham tashrif buyurib, mana shu oldingi shu akademiya hududida o'qib ketgan, ta'lim olgan yetuk kadrlarni ham jalb qilib shu yerga taklif qilindi. Endi akademiya jarayoni, ta'lim faoliyati haqida gapiradigan bo'lsak, bugungi kunda akademiyamizda juda katta imkoniyatlar yaratilgan. Ya'ni bu imkoniyatlardan bitta narsani aytadigan bo'lsak, akademiya hududida 3,5 mingga yaqin ta'lim faoliyatiga jalb qilingan ta'lim oluvchilarni bir vaqtda qamrab olish imkoniyatini beradi. Bu yani degani 165 ta o'quv xonalari, bu o'quv xonalarining ichidagi laboratoriyalar, o'quv moddiy bazalari, internet xonalari, jangovar trenajyor komplekslari, shuni hisobga aytadigan bo'lsak, lazertak endi o'sha harbiy o'yinlar o'tkazadigan maxsus trenajyor komplekslari, yopiq va ochiq turdagi sport havzalari, endi sport masalalarida to'xtalmasligim juda katta imkoniyat yaratilgan ta'lim oluvchilarga. Endi akademiyamizda mana shu faoliyatida 5 ta asosiy fakultet mavjud bo'lib, bu asosiy fakultetlarning bitta umumiy qo'shim fakultetlarga to'xtaladigan bo'lsak, 8dan oshiq mutaxassis harbiy mutaxassislar tayyorlanadi. Bu harbiy mutaxassislarimizning bugungi kundagi yaratib berilgan imkoniyati va o'sha yerdagi sharoitlardan kelib chiqadigan bo'lsak, ulardagi o'sha respublikamizdagi barcha oliy ta'lim muassasalaridan hech qanday bir narsa kamchiligi yo'q. Hamma yo'nalishda bemalol raqobatlasha oladigan, hamma yo'nalishda bemalol kuch sina oladigan bilim saviyasi yo'nalishidagi ta'lim oluvchilarimiz mavjud. Endi bu magistr va bakalavriat yo'nalishidagi ta'lim oluvchilarga imkoniyat bor. Bu o'sha biz aytayotgandek fakultetlardagi yana bitta fakultet, harbiy xavfsizlik va davlat mudofaasi fakultetida 2 yillik ta'lim oluvchi magistrlarimiz bor. Bu magistrlarimizga shu akademiya hududiga ham bakalavr ham magistr yo'nalishida ta'lim olish uchun xorijiy davlatlardan ham tashrif buyurayotgan, bugungi kunda ta'lim olayotgan misol keltirishimiz mumkin. Misol uchun qo'shni davlatlarimizdan Qirg'iziston, Tojikiston, mana shu davlatlarimiz maki bugungi kundagi Hindiston davlati bilan hamkorlikdagi ma'lum bir ta'lim olish masalalari yo'lga qo'yilgan. Turkiya davlatlaridan ta'lim oluvchilar mavjud. Endi bularning o'zidan, o'z tilidan eshitasizki, shu ta'lim faoliyatidagi yangiliklardagi qo'shni davlatlardagi o'zining davlati bilan ozgina bo'lsa ham qiyoslagan holda farqini o'z tili bilan aytadiki, Qurolli Kuchlar Akademiyasi nufuzi juda ham baland. Shu borada boshqa davlatlardan ham bugungi kunda shu Qurolli Kuchlar Akademiyasida o'qish faoliyatiga ehtiyojmandlar ko'p. Mana shu masalalarda yaxshi yutuqlarga erishayotganligi. Endi ta'lim oluvchilar faoliyatini aytadigan bo'lsak, yutuqlarimiz juda ko'p. Masalan, endi jangovar masalalarda yoki jahondagi bo'layotgan yangiliklardan yoki boshqa masalalardan ta'lim faoliyati aytadigan bo'lsak, ilmiy salohiyat faoliyati misol uchun 53% ga ko'tarildi. Bu ya'ni yetuk pedagog kadrlari malakasi oshib, ilmiy salohiyati oshib, fan doktorlari, fan nomzodlari mavjud. Mana shu masalalardan yutuqlarga erishganligimizni ayta olamiz. Juda sog'. Olimpiada. Marhamat. Olimpiada masalalarida aytadigan bo'lsak, endi mana shu yutuqlarimizda kursantlarimiz, tinglovchilarimiz endi o'sha qatnashgan holda Mudofaa vazirligining oliy harbiy ta'lim muassasalari o'rtasidagi harbiy kasbiy tayyorgarlik va boshqa fanlar yo'nalishida olimpiada o'yinlari bosqichma-bosqich amalga oshirib kelinadi. Endi bu mana shu o'tkazilgan olimpiada o'yinlari jarayonlarida harbiy kasbiy tayyorgarlik yo'nalishida Qurolli Kuchlar Akademiyasi faxrli birinchi o'rinni egalladi. Buni faxrlanib aytsak bo'ladi. Albatta. Endi bu masalada endi yana ingliz tilidan ham bir ikkinchi o'rin. Endi aytiladigan bo'lsa, 2023-yilda joriy mana shu yilning aprel oyida Qozog'istonda xalqaro miqyosda o'tkazilgan olimpiadada bizda o'sha Qurolli Kuchlar Akademiyamizdan qatnashgan vakillarimiz oliy matematika yo'nalishidan, ya'ni fandan faxrli ikkinchi o'rinni olib keldi. Bu ham endi har bir pedagog kadrlarda yoki o'sha ta'lim beruvchi professor o'qituvchilarda bu yerda mehnati deb o'ylayman, bu yutuqlar.
Şu oranda takitli buluşumuz gerek Cahangir Ake, bana şu Uzbekistan Kuralli Küçüleri tızımıda faaliyet yurtuyatken ve hazır siz sana budken bir qator yutuklarda, zafarlarda, bana şu tızımda faaliyet yurtuyatken soha mutaxassislari qatori ayol kızlarımız vardı, evet. Harbiy tızımdagi. Bularni ham yutuklarını, bugünkü kundagi faaliyetlerini alohida itirof etib o'tishimiz kerak. Şimdi bu masalada ko'p misolga keltirishimiz mumkin. Oddiy misol internet sohasida o'sha o'tgan yilgi armiya o'yinlarining 2022 saytini ochadigan bo'lsak, o'sha armiya o'yinlaridagi o'sha biz aytib o'tgan yo'nalishlarda harbiy xizmatchi ayollarimiz juda ko'p qatnashgan. Endi u qatnashayotgan harbiy xizmatchi ayollarimizni o'sha bizni ajdodlarimizdagi tuma responlari borligini isbotlab beradi. Ya'ni u yerda ko'rsatgan shijoati, matonati va ko'rsatayotgan o'sha boshqa davlatlardagi raqobatchilik, sog'lom raqobatchilik faoliyatini ko'rsatayotgan bu misollar tarixi. Endi harbiy xizmatchilarda yutuqlari juda ko'p. Ularning yutuqlariga yarasha yetarli darajada Mudofa vazirligi rahbariyati va respublikamiz rahbariyati tomonidan yetarlicha taqdirlanib kelinmoqda. Ularning oylik maoshlariga 10.6% qo'shimcha holda oylik maoshga berilishi, ustamalar va boshqa bir ma'lum bir moddiy rag'batlar kirib kelyapti. Bu borada erishilayotgan yutuqlar bizni juda ham xursand qiladi. Biz albatta harbiylarimizdan, harbiy xizmatchilarimizdan va pedagog harbiy akalarimizdan biz juda ham mamnunmiz, biz faxrlanamiz. Jahongir aka, erta tongda studiyamizga kelganingiz uchun va faoliyatingiz haqida ma'lumotlar berganingiz uchun minnatdormiz. Faoliyatingiz bundan-da yutuqli bo'lsin, davomli bo'lsin. Katta rahmat hammaga, mana shu studiyaga taklif qilganlaringiz uchun. Va butun bugungi Assalom O'zbekiston ko'rsatuvida ko'rib turgan teletomoshabinlarga, ekran ortidagi barcha yurtdoshlarimizga kun xayrli va fayzli o'tishini tilakdoshimiz. Katta rahmat. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Mana shu vatanparvarlik, jasorat, vatanga bo'lgan mehru muhabbatingiz hamisha mana shunday yuksalaversin. Siz va siz qatori bir safda bugungi kunda faoliyat yuritayotgan barcha harbiylarimiz oldida biz boshimiz yerga tekuncha ta'zimdamiz. Shukrlik faoliyatingizda omad yor bo'lsin. Vatanimiz tinchligi, ishonchli qo'llarda. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizni esa huquqiy mavzudagi sahifa bilan davom ettiramiz. So'ragan edingiz. Agar fuqaro o'zini o'zi band qilgan bo'lsa, bu davr pensiya hisoblashda qanday inobatga olinadi? Amaldagi qonunchilikka ko'ra, agar fuqarolar biron-bir mehnat faoliyati bilan shug'ullanmayotgan bo'lsalar, demak, o'zlarini o'zlari band qilishlari mumkin. O'zlarini o'zlari band qilganlarida fuqarolar o'zlari yashab kelayotgan tuman soliq idoralariga borgan holda, demak, bazaviy hisoblash miqdorining bir baravari miqdorida to'lovni amalga oshirsalar, shu yil uchun ular mehnat stajiga ega bo'ladilar. Ushbu to'lovlar, demak, yilning 1-yanvardan boshlab to 30-noyabrgacha amalga oshiriladi. Agar fuqarolar ushbu to'lovni dekabr oyida amalga oshirsalar, faqat dekabr oyi uchun, ya'ni bir oy stajni hisobga oladilar. Agar to'lovni 1-yanvardan to 30-noyabrgacha amalga oshirsalar, demak, ushbu yil uchun to'liq mehnat stajiga ega bo'ladilar. Yana bu yerda shuni ta'kidlab o'tish joizki, ushbu to'lovlar, demak, ayollar 55 yoshga to'lgunga qadar, erkaklar esa 60 yoshga to'lgunga qadar, ya'ni pensiya yoshiga to'lgunga qadar, demak, hisobga olinadi va qabul qilinadi. Pensiya yoshidan keyin fuqarolar o'zlarini o'zlari, demak, band qilish imkoniyatlari mavjud emas. Qadrli muxlislar, siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz. Eslatib o'tamiz, bizning dasturimizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy manzillarimiz orqali ham kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Kun davomida aloqa kayfiyati sizni tark etmasin.
Biz esa dasturimizni navbatdagi suhbat bilan davom ettiramiz. Yaqinda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining ilm-fan targ'iboti markazi tashkil etildi. Shuningdek, Fan va turmush jurnali yangi formatda chop etila boshlandi. Biz shu haqda suhbatlashish uchun studiyaga Fanlar Akademiyasi ilm-fan targ'iboti markazi rahbari o'rinbosari Masharif Abdullayev hamda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi prezidentining davlat tili bo'yicha maslahatchisi Fan va turmush jurnali ilmiy muxbiri Omina Gul Azizovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bizning studiyamizda. Kayfiyatlar qanday? Bugun kun qanday boshlandi? Juda yaxshi. Xursandmiz. Taklif qilganlaringizdan minnatdormiz. Salomat bo'ling. Ana endi Masharif aka, ushbu markazni tashkil etishdan qanday maqsadlar ko'zlangan? Unga qanday vazifalar yuklangan? Keling, dastlab shu haqda gapirib o'tsak. Albatta, bu bugungi kunni dolzarb demak, vazifalardan biri deyishimiz mumkin, chunki bilamiz, keyingi yillarda respublikamizda ilm-fanga juda katta e'tibor qaratilyapti. Bu bevosita davlatimiz rahbariyati tomonidan katta shart-sharoitlar, imkoniyatlar yaratib berildi. Endi olimlarda bitta xususiyat borki, ular ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirishadi, kashfiyotlar, ixtirolar qilishadi, kitoblar yozishadi, lekin uni targ'ibot qilish bilan, uni ommaga havola qilish bilan unchalik qiziqishmaydi yoki e'tibor nisbatan sustroq bo'ladi. Chunki asosiy diqqat e'tibori o'sha ilmiy targ'ibotga, tadqiqotga bag'ishlanadi. Shu maqsadda, demak, hukumatni maxsus qarori bilan Fanlar Akademiyasi tizimidagi, nafaqat akademiya tizimida, butun respublikamizdagi ilm-fanni bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarni, yangiliklarni, demak, xalq ommasiga yetkazish, aholini ko'proq tanishtirish, yoshlarni o'sha ilm-fanga qiziqtirish maqsadida bizning markazimiz, ya'ni Fanlar Akademiyasi qoshidagi ilm-fan targ'iboti markazi tashkil etildi. Endi aynan mana shu markaz faoliyati bilan qiziquvchilar bor-da. Markaz faoliyatini ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib borish, tanishish imkoniyati mavjudmi? Albatta, o'zi ilm-fan targ'iboti markazi Fan va turmush jurnali asosida, bazasida tashkil etildi. Fan va turmush jurnali, demak, respublikamizdagi eng yosh ulug' jurnallardan hisoblanadi. Bu yil 90 yilligi nishonlanadi. Demak, jurnalning sayti mavjud bo'lgan va hozir biz uni yangilamoqdamiz. Yangicha, demak, platforma yaratiladi va bevosita ijtimoiy tarmoqlarda ham ilm-fan targ'iboti markazini va Fan va turmush jurnalini, demak, kanallari, guruhlari tashkil etildi. Bu bevosita Telegram, Instagram, Facebook, YouTube tarmoqlarida biz kanallarimizni tashkil etdik va hozirda faoliyat yuritmoqda. Ana endi Fan va turmush jurnali haqidagi fikrlarni Ominagul'dan eshitsak, bu jurnal nimasi bilan boshqa jurnallardan farq qiladi? Afzalliklari nimada? Jurnalimiz yuqorida Masharif akam ta'kidlab o'tdilar, 1933-yilda tashkil etilgan, O'zbekistondagi eng qadimiy ilm-fan targ'ibotiga bag'ishlangan jurnallardan sanaladi. Bu jurnalni bugungi kundagi faoliyati, undagi jamlangan maqolalarga keladigan bo'lsak, jurnalimiz 3 ta tilda, ingliz, o'zbek va rus tillarida maqolalarni o'sha ilm-fan, ilm-fandagi yangiliklar, olib borilayotgan yangi ilmiy tadqiqotlar, o'zbek ilm-fanida ro'y berayotgan yangiliklar, yangi kashfiyotlar, izlanishlar, olimlarni qo'lga kiritayotgan ilmiy yutuqlarini ommaga taqdim etish bilan farqlanadi. Va bu yana Fanlar Akademiyasi tizimini ilmiy tashkilotlarini deyarli ko'pchiligida maxsus ilmiy jurnallari mavjud. Bulardan farqli o'laroq Fan va turmush jurnalimiz ilmiy yangiliklarni ommabop, ommaga tushunarli tarzda taqdim etishi bilan farqlanadi. Endi ilmiy ommabop jurnalda bu jurnal. Tushunarli. Demak, bugungi kunda aytilyaptiki, hozir mana yangi formatda chop etilayotgan Fan va turmush jurnali 3 tilda chop etilyapti, to'g'rimi? Demak, o'sha muallif o'zi yozgan maqolasini
yana rus va ingliz tillarida nashr etiladi, to'g'rimi? Demak, bunda o'sha malakali tarjimonlarni ham ko'magi kerak bo'ladi-da, chunki fan va o'sha ilm fanga bog'liq bo'lgan terminlar bor. Ularni to'g'ridan-to'g'ri hech qanday xato kamchiliklarga yo'l qo'ymagan holatda tarjima qilish kerak. Bu borada malakali tarjimonlarni albatta xizmatidan foydalanasiz. Bu qanday yo'lga qo'yilgan? Albatta, juda o'rinli savol berdingiz. Chunki jurnal ilmiy ommabop, bunda ilmiy asosga qurilgan maqolalarni, demak, xalqona o'sha ommabop tilda yetkazish bizning asosiy vazifamiz hisoblanadi. Chunki ilmiy terminlar, o'sha ilmiy maqolani, monografiyalarni tor doiradagi mutaxassislar tushunadi. Uni xalqqa yetkazish uchun ancha uni ishlov berib, xalqona tilda yozishimiz kerak bo'ladi. Bu bo'yicha bizaga mualliflar o'zini maqolasini jo'natadi. U o'zbek tilida bo'ladimi, rus, ingliz, xohlagan tilda jo'natishi mumkin. Va bizda malakali siz aytgan tarjimonlar bor. O'zbek tilidan rus, ingliz tillariga va ingliz, rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qiladigan tarjimonlarimiz bor. Bizga maqola kelgandan keyin uni avval o'qib, o'rganib ko'ramiz. Bizani jurnalga mosmi? Hakikatta ilmiy yangilikmi yoki oldin berilgan ma'lumot bo'lsa, uni bosa olmaymiz jurnal sahifalarida. Agar hakikatta jurnal formatiga mos keladigan bo'lsa, uni muharrirlar ko'rib chiqqandan keyin tarjimonga beriladi. Tarjimon tarjima qiladi. Bevosita har bitta muallif bilan ishlanadi. Ya'ni tarjimon ham, muharrir ham muallif bilan bog'lanib turadi. U yerda qanaqa terminlar ketyapti, atamalar, qanday yangilik haqida gap ketyapti. Bu ancha uzoq jarayon davom etadi. Shuning uchun bizning jurnalimiz choraklik jurnal, 3 oyda 1 marta chiqadi. Biz imkon darajasida keyingi sonni, demak, 3 oy oldin tayyorgarlik boshlaymiz. Mana hozirgi vaqtda 2-chi sonimiz sal kechikish bilan nashrga berildi. 3-chi, 4-chi son ustida ishlayapmiz. Keyingi yil uchun uje ilmiy maqolalarni qabul qilishga boshlaganmiz. Demek ki, mana şu jurnalga kimler maqolasini bera olishi mumkin? İlm-fan bilan shug'ullanayotgan O'zbekistondagi barcha yosh olimlar, katta olimlar, ilm-fanga qiziqadigan olimlar, tadqiqotchilar, doktorantlar, fan doktorlar, nomzodlar, akademiklar hamma berishi mumkin. İlm-fan bilan O'zbek ilm-fani bilan shug'ullanayotgan barcha olimlar jurnalimizga maqolalar berishi mumkin. Endi misol uchun respublikamizning cheki-cheki hududlarida bugungi kunda siz aytib o'tganingizdek ilm-fan bilan shug'ullanib kelayotgan mutaxassislar bor-da. Endi ular poytaxtga kelishlari biroz uzoqlik qilish qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Bu borada qanday yengilliklar yaratilgan ular uchun? Ular o'z maqolalarini qanday taqdim etyaptilar yoki etishlari mumkin? Albatta, hozir 21-chi asrda yashayapmiz. Axborot texnologiyalari asri. Chekka qishloq degan tushunchani o'zi yo'q deb hisoblayman, chunki hamma joyda internet bor. Internet bo'lgandan keyin u elektron pochtamizga jo'natish mumkin. Telegram orqali qabul qilamiz maqolalarni. Oddiy pochta orqali ham jo'natish mumkin. Masalan, yosh katta mutaxassislar, olimlar bo'lsa yoki oddiy fuqarolarimizdan ham qiziqarli ma'lumotlar kelib turadi, ularni ham jurnal sahifalarida e'lon qilib boramiz. Hozirgi kunda fanturmush@gmail.com elektron pochtamiz ishlab turibdi. Bu orqali bemalol maqolalarni jo'natish mumkin. Aynan mana shu jurnalni o'ziga yarasha bir qiziqarli rukunlari bor-da. Mana shular haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz, qanday yangiliklar kiritildi mana shu yangi formatdagi jurnalga? Yana qanday yangiliklarni, rukunlarni bir biz o'qishimiz mumkin? Juda yaxshi. Bizda 2023 yilgacha jurnal sahifalarida o'zbekcha va ruscha maqolalar bir xil berib borilgan, ya'ni bitta jurnalning ichida ham o'zbek tilida ham rus tilida maqolalar nashr etilgan. 2023 yildan keyin mana ilm-fan targ'iboti markazi qoshiga o'tgandan keyin jurnal yangi jamoa shakllantirildi. Akademik Akbar Abdullayev rahbarligida hozirgi kunda yosh jamoamiz 10 dan ortiq xodimlar, asosan olimlar, bu yerda ilmiy mutaxassislar jamlangan jurnalni strukturasini, ya'ni tuzilishini o'zgartirdik. Biz bu yerda asosiy 4 bo'limdan iborat bo'ldi jurnal. Birinchisi raqamlar dunyoni boshqaradi deb nomlanadi. Bu yerda aniq fanlar, asosan fizika, matematika, astronomiya kabi fanlarga bag'ishlangan ilmiy maqolalar qabul qilinadi. 2
katta bölümümüz tabiat ve insan deb nomlanadi. Tabiat ve insan bölümünde tabii fanlar. Demek kimya, biyoloji, yer to'g'risidagi fanlar, geoloji, geografiya, seismologiya ve başka fanlar. Üçüncü bölümümüz hozirgi zamonaviy texnologiyalarga bağışlangan bölüm IT texnologiyalar ve texnika olami deb nomlanadi. Bu yerda asosan robototexnika, sun'iy intellekt bo'yicha o'sha texnika bo'yicha qilinayotgan yangiliklar bo'yicha maqolalar qabul qilinadi. 4-chi bo'limimiz tarix, jamiyat va inson deb nomlanadi. Bu asosan ijtimoiy-gumanitar fanlarga bag'ishlangan bo'lim hisoblanadi. Bu yerda tarix, arxeologiya, sharqshunoslik, filologiya, falsafa, turli demak gumanitar sohadagi fanlarni maqolalarini qabul qilamiz. Bundan tashqari jurnalni tarkibida uni o'quvchilarni ko'paytirish maqsadida kichkina rukunlar tashkil etilgan. Hammamizga ma'lum, bu yil Abrayxon Beruniy bobomizning 1000 yillik yilligi yubileyi keng nishonlanyapti respublikamiz miqyosida. Bu bo'yicha biz Beruniyning oltin asri nomli rukun qo'shganmiz. O'sha Abrayxon Beruniy bobomizning hayoti, faoliyati, ilmiy ishlariga doir qiziqarli maqolalar berib boriladi. Undan tashqari yosh tadqiqotchi minbari rukni bor. Bu yerda yosh olimlarning maqolalari nashr etiladi. Ilm-fan yangiliklar degan rukunlarimiz bor. Bu yerda ham jahon ilm-fan yangiliklari, ham O'zbekiston ilm-fan yangiliklari haqida ma'lumotlar beriladi. Shuningdek, o'quvchilarni, demak, fanga qiziqtirish maqsadida demak, qiziqarli olam degan rukun tashkil etganmiz. Bu yerda o'sha oddiy tabiat hodisalari bo'ladimi, kashfiyotlar bo'ladimi, qiziqarli narsalarni o'quvchiga, oddiy maktab o'quvchisiga tushunarli tilda qiziqarli qilib berib boramiz. Shu o'rinda bir savol tug'ildi. Mana shu jurnalga qo'shni mamlakatlardagi ilm-fan bilan shug'ullanayotganlar ham o'z maqolasini bera olishi mumkinmi? Bera olishi mumkin. Bizda maqolalar qabuliga cheklovlar yo'q. Maqolalar kim tomonidan taqdim etilishi u bizda ma'lum kriteriyalarga ko'ra cheklanmagan. Faqat maqolani o'ziga talablarimiz bor. Maqola ilmiy, ilmiy asoslangan, faktlari, dalillari keltirilgan va juda ham ana ilmiy maqola bo'lmasdan ommabop tarzda yozilgan bo'lsa bo'ldi. Maqolani o'ziga talab qo'yilgan. Bu olimni olasan, Fanlar akademiyasini olimidan olasan yoki O'zbekiston fuqarosidan olasan degan cheklovlar yo'q. Yana bizning jurnalimizda shu foto illustratsiyalarga juda ham e'tibor qaratyapmiz hozirgi kunda, chunki maqolalarni rangli, chiroyli qilib taqdim etish original foto illustratsiyalardan foydalanish ham bizda hozir birinchi o'zimiz oldimizga qo'ygan maqsadlarimizdan sanaladi. Demak, jamoangizda bugungi kunda o'sha zamonaviy uslublardan foydalangan holatda foto muxbirlik qilayotgan hamkasblaringiz ham jonbozlik bilan hozir mehnat qilishyapti. O'zimiz bu jarayonni ham o'zimiz amalga oshiramiz. Alohida foto muxbir degan bizda shtatimiz yo'q, lekin bu hamma kelishgan holatda jamoaviy amalga oshirilmoqda. To'g'risi hozir meni e'tiborimni tortgan va qiziqtirgan jihati aynan mana shu jurnalni yosh tanlamasligida. Hozir siz aytib o'tganingizdek, hatto maktab yoshidagi o'quvchilar ham jurnalni qo'lga olib katta qiziqish bilan u yerdagi o'sha qiziqarli voqea hodisalardan xabardor bo'lishlari mumkin. Biz tilagimiz bugun albatta mana shu jurnalning muxlislari kundan kunga, yildan yilga ko'payib boraversin. Faoliyatingizda, ishlaringizda rivoj tilaymiz. Bugungi suhbat uchun, qiziqarli ma'lumotlar uchun Masharif aka katta rahmat, Aminagul. Salomat bo'ling. Albatta, kelgusida ham yana mana shu suhbatimizni davom ettiramiz degan umiddamiz, chunki yangiliklar, ma'lumotlar ortib boraveradi. Albatta. Rahmat. Xush ko'rdik studiyamizda. Salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizni esa tele sayohat sahifasi bilan davom ettiramiz. Aniqrog'i bugun mustaqilligi nishonlanadigan Kolumbiya Respublikasi tomonlariga. Marhamat. Kolumbiya Respublikasi Janubiy Amerikaning shimoli-g'arbida joylashgan davlat. Maydoni 1,138,910 kvadrat kilometr. Poytaxti Bogota shahri. Shimolda Karib dengizi, shimoli-g'arbda Panama, janubda Ekvador va Peru, sharqda Venesuela, janubi-sharqda Braziliya va g'arbda Tinch okeani bilan chegaradosh. Yirik shaharlari Bogota, Medellin, Kali, Kartaxena.
Kolumbiyanın boy madani merosu Amerika, Avrupa, Yaqın Sharq sivilizatsiyalari ta'sirini aks ettiradi. İspan tili mamlakatning rasmiy tili bo'lishiga qaramasdan mamlakat aholisi 70dan ortiq tillarda so'zlashadi. Kolumbiyaning sharqiy va shimoliy qismi pastekislik, g'arbida and tog' tizmalari bor. And tog'larining Kolumbiyadagi qismi 3 asosiy tizmadan iborat. Ularni Magdalena daryosi bir-biridan ajratib turadi. Kolumbiyaning eng baland nuqtasi Kristobal Kolon tog'i, balandligi 5800 metrga yetadi. Bir necha so'ngan va so'nmagan vulqonlar bor. Mamlakatda neft, tabiiy gaz, toshko'mir, mis va temir rudalar, rangli va asl metallar, uran hamda zumrad konlari ko'p. Kolumbiya ekvatorial iqlim mintaqasida joylashgan, daryolari ko'p. Magdalena, Kaketa, Putumayo va Meta yirik daryolardan hisoblanadi. Shimoli sharqda buta va kaktuslar o'sadi. Tog' tepalarida o'tloqlar, cho'qqilarida doimiy qorlar bor. O'rmonlarda maymun, yaguar, chumoliqo'r, tapir, yalqov, kaltakesak, qushlardan tunan, kalibri va tutilar, daryolarida timsoh uchraydi. Milliy bog'lari Chiribiketi, Paramilo, Serra Nevada de Santa Marta. Hozirgi Kolumbiya hududida toshdan qurilgan ibodatxona va istiqomlarning vayronalari topilgan. 16. asr ortalaridan 17. asr ortalarigacha italyan uyg'onish davri me'morchiligi mudixar uslubi unsurlari bilan birga qo'shilgan. 16-18 asrlarda g'ishtli uy, to'g'ri ko'chali shaharlar, ibodatxonalar barokka va yangi mudixar uslubida qurilgan. Kolumbiyaning e'tiborga molik alohida jihatlari bor. Kolumbiya tabiiy toshlardan biri, zumrad toshi eksporti bo'yicha dunyoda birinchi o'rinni egallaydi. Dunyodagi zumradlarning 70-90% Kolumbiya hissasiga to'g'ri keladi. Mamlakat biologik xilma-xilligi bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinni egallaydi. Tirik jonzotlarning har 10 turidan bittasini shu yerdan topish mumkin. Kolumbiya gullar eksportida 2-chi o'rinda turadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zi har yili Kolumbiyaga 4 milliard atirgul buyurtma qilar ekan. Ushbu mamlakatda boshqa yerda topilmaydigan 30dan ortiq ekzotik mevalar mavjud. Araza, sarambola, Chiramoya, suruba, granadilla, guanabana va boshqalar shular jumlasidandir. Poytaxt Bogota shahri dengiz sathidan 2640 metr balandlikda, And tog'lari oralig'ida joylashgan bo'lib, dunyodagi eng baland poytaxtlardan biri hisoblanadi. Mamlakat hududining yarmidan ko'pi tropik o'rmonlar bilan qoplangan. Faqat Kina Kolumbiyada 9100 dan ortiq biologik turlarni topish mumkin. Kolumbiya Janubiy Amerikadagi eng uzun velosiped marshrutiga ega. Ushbu yo'nalish 300 kilometrdan oshiq masofada velosiped ixlosmandlari uchun juda mos keladi. Kolumbiyada dunyodagi eng baland palma daraxtlari o'sadi. Kakura vodiysining nam Andean o'rmonlari uchun xos bo'lgan ushbu daraxtlar balandligi 200 metrgacha cho'ziladi. Qadrli teletomoshabinlar, bu dasturimizdan o'rin egallagan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz, muxlisligingiz uchun tashakkur. Shuning bilan biz bugungi Assalom O'zbekiston ko'rsatuvining payshanba sonini yakunlaymiz. Qadrli muxlislar, e'tidoingizdan biroz bo'lsa-da kayfiyatingizga a'lo darajalik yuqtira olgan bo'lsak, biz bundan juda ham mamnunmiz. Bugungi kun uchun rejalashtirgan barcha ish-ishlaringiz barokatli bo'lishiga tilakdoshmiz. Kelasi dasturlarda ham mana shunday yaxshi kayfiyatda, sihat salomatlikda, tinchlik xotirjamlikda diydorlashguncha deya xayrlashib qolamiz. Salomat bo'ling. O'zbekiston telekanalidan uzoqlashmang. Rahmat.